Ana bu poyezd yo'li bekilishi. Xo'sh, men shu yerda ozgina kutdim. Bizda soat 12:00. Shu yerda hozir kutdim men poyezdni. Qarang azizlar, abittagi 12:00 la. Hop, kechasi bo'lmaydi, baribir yorug'lik bor. Bir chekkaga to'xtadim-da kutdim mana shu poyezd kelishini. Ikkita poyezd o'tarmiki, bitta o'tarmiki bir vaqt o'zida uji mashinalar kelib to'xtadi. Bu signal menimcha o'sha kompyuterlashtirilgan uzoqdan boshqariladi, tekshirib turiladi kamera orqali dispetcherlar. Biz o'sha Dublin to'rdamiz. Hop. Dublin 2 chegarasi, Dublin 4. Poyezd kelishini kutamiz, qani. Baribir tezlik bilan o'tadi albatta, buni sekin o'tmaydi poyezd. Lekin qani poyezd tushdi, nima tushdi? 1 minut bo'ldi, 1 minut bo'ldi, 2 minutga qarab ketyapti, 2-chi minutga qarab. Qancha vaqt turadi? Ya'ni 5 minut ushlab turadimi yoki 3 minut ushlab turadimi yoki 2 minut ushlab turadimi? Qancha oldin tushurlar ekan. Menimcha bular kamerada tekshirib turadi, tushuradi, keyin ular bo'ldi tushdi, hammasi to'xtadi deydi. U poyezd ishini qiladi, ha, ketdi. Bitta poyezdan hal bo'larmikin yoki ikkita kelarmikin? Ba'zan ikkita teng keladi, ba'zan bitta keladi. Ha, bitta ekan, mana ko'tarildi. O'zi odamlar harakatlanishni boshlaydi. Bu joyda. Biz ham harakatlanamiz. Sekin asta. Bitta poyezd keldi bu yerda. Azizlar. Hop, men endi bu yoqqa ketmoqchi emasman. Mana shu yerda qonunni buzaman. Shuni qaytmoqchiman orqa tarafga. Agar menga to'xtash ishorasi bor ekan, to'xtab turib qolar edim.